Voy qo'shnijon, tinim yo'q menga. Birini kuzatsam, ikkinchisi keladi. Kecha xolajonni kuzatuvdik. Ozgina dam olamanmi desam, erginam telefon qilib, "Mana kutib ol, yana mehmon olib ketmanman" debdilar. Ha, o'zi shu Iris juda ham ochiq ko'ngil, sodda dilda. Asal mundoq mug'ombirlik qilishni ham bilmaydi. Voy shunaqada, qo'shnijon, nimasini aytasiz? Shu ochiq ko'ngilligidan qo'lida bir pul ushlashni bilmaydi. Bunda bitta uy oli, ozgina pul to'pli, deyishni bilmaydilar. Qo'liga pul tushdi deguncha, hali ammasi, hali xolasi, hali akasi. Dugonjon, demak siz biz bilan gapga bormas ekansiz-da? Ayo, qanday boraman? Mehmon kelyapti-ku. Qizlar bilan ertaga uchrashmoqchi edik, gapimiz bor edi, bilasiz-ku. Harakat qilsangiz bo'lardi-ku. Yuringiz deb aldab, suldab, bunaqa biron narsa qilib aldab. Qandoq qilaman? Uyga mehmon olib kelyapman desalar, qandoq olda olayman? Bizda unaqa narsalar yo'q. Mayli. Unda men bora qolay. Hali salonga o'tishim kerak. Sochlarimni bo'yatib, kiprik ektirmoqchi edim. Ay, manikürüm ama o'sib ketdi. Shu manikürlarini ham qilishim kerak. Unda Muhabbat opaga Zohida biz bilan bugun bormas ekan, o'zimiz boraveramiz deb aytaman. Shu shunaqa deya Mayli, qoling. charchamang. Voy, Xudo sabr bersin sizga degan Mayli, qo'shnijon. joy. Yaxshi etib oling. Muhabbat opaga salom deb qo'ying. Xayr. Mayli, yaxshi etib oling. Xo'p, xo'p, xayr. Xo'p. Gapam gap bo'ldi. Har doim shunaqa. Oysa? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchab o'tiribsizmi? Mana bozorlik qilib keldim. Ha, ertalabdan sizni ko'rgisi kelgan qaysi qarindoshingiz ekan? Qishlog'imda sinfdoshim bor-u, ikkita uyni olib turadi. Shuni ajratish kelyapti. O'g'li bilan. Ajoyib yaqin qarindoshingiz emas ekan-ku. Senga qara. Hozir masalimni olib keldim-da, yana u ovqatda chumchuq kallasida go'sht solmagan. Biz solganingda bir kilo ikki kilo go'sht solgan. Bizni qishloqdagilar bilasan go'sht yeyishini. Shuncha yaxshilab qilgan bo'libdimi? Boshqa ishlasi kerak emas a? Yo'q. Hozir. Bo'pti, kerak bo'lsa o'zim olib kelaman, kerak emas a. Bo'pti. Qani. Bismillahirrahmanirrahim. Rahmat. Qani mana hurmatdan olgan. Charchamay keldingiz Rahmat, birodar? Rahmat, rahmat. Qishloqda nima gaplar? Qishloq yaxshi. Joyda turibdi. Xudoga shukr. Hammasi joyida turibdi. Nima yaxshi. Ha. Endi men kelishimda maqsad nevaramni olib kelganman. O'rtog'ining o'g'li. Shu ozgina mazam yo'q. Nima mazam yo'q. Doktorga ko'rsatdi, bo'lmadi. Faqat qorin og'riydi dedi. Tamom, boshqa gap yo'q. O'rtog'ing mana bu qog'ozni berib oldi. Bu kasallik varaqasimi? Ha. Ko'rsatsang, o'rtog'imni o'zi biladilar qanaqa kasalligini. Ko'rsatib kelaverdim bora. Hozir. Chuqur chuqur nafas olamiz. Yana bir marta nafas olamiz. Zohida tinchlan, o'zingni bos, hammasi yaxshi. Tavba qildim, qaysi zamonni odamlar ekan bular. Tahoratga issiq suv qilib bering bolam. Hammomga kirsangiz, qizil jumrayib yuraysiz, issiq suv chiqadi. Sovuq suv bilan aralashtirib olaverasiz. Ammo gazga choynak qo'yganingizga shu yerdan olamanmi debman. Bo'pti bolam, bo'pti, bo'pti. Ha, qo'shni. Sizmi? Ha, yaxshi, rahmat. Bo'ladi. Voy, 2 kun, 3 kundan beri mani jonimga tegdi-da bu sassiq chol. Hali ko'k choy damla ber, hali tahoratga issiq suv qilib ber. Shundoq jonimni bo'g'zimga keltirdi. Ha, nimasini aytasiz? Sal bir ikki qattiq qattiq gapirmasam juda ketadiganga o'xshamayapti. Ha? Ha, nima deysiz endi? Bularga qo'yib bersangiz, qarindosh bo'lsa o'ziga.
bir iki ağız katı gapirdim. Hali beri ketadigan o'xshamaydi bular. Voy jonim azobda, qo'shni nima qiling? Qaysini? Ana choynagim ham qaynab ketdi hozir. Ha. Ayo, amalla bo'zingizlar borib kelaveringlar. Qayoqda chiqib qolmayman. Ha, doda. Sal kayfiyatingiz yo'q qo'shiydi. Yo zeriktingizmi? Endi o'g'lim biz keng yerlarda yürüp o'rganib qolganmiz-da. Bunaqa tor katalaklarda siqilib qolamiz-da, bo'lam. Rahmatli dadam ham har kelganlarida ketamanga deb turib olardi-da. Zo'rg'a 3-4 kun olib qolardim. Rahmatli dadang. Meni qiyomatda jo'ramidi. Juda oqibatli, mehrli odam edi. O'g'lim. Baraka top. Sen ham xuddi dadangga topsan. Rahmat senga bolam. Endi agar nevaram yaxshi bo'lgan bo'lsa, shu ertaga yo'lga tushsam mumkin deb turibman bolam. Yo'q, ertaga menimcha chiqib qolmaysizlar. Nega? Nevarangizni yana bir 10-15 kun qolishiga to'g'ri keladi, doda. Yo, mendan yashirma bolam. Yo, hammasi yaxshi. Men aytayotganimki, bir kurs davolanib bo'lgandan keyin boshqatdan yana analizlar topshirib, ular javob chiqqanga shunga qarab turib ish ko'ramiz. Yaxshi. Yaxshi, yaxshi. Shuning uchun men sizga aytmoqchi bo'lganim, Samarqand, Toshkent deb yuravermasan, mana shu uyimizda mehmon bo'lib, shu yerda dam olib o'tirasiz. Rahmat bolam. Rahmat. Hali 10-15 gün eken o. Mayl. Kütseydik bolam. Ha şunu aytmoqchi bo'lsam. Bir yılda yaxshi bo'lib ketganga nima yetsin. Ha ilohim, ilohim. Xudo xohlasa otday bo'lib ketadi. Ha, hali 10-15 gün qolishadi deb aytding. Ha, qo'shni. Nima qilishni ham bilmay qoldim. Bu rejamiz ish bermadi. Boshqa biror nima o'ylab toping qo'shni. Hey, ishonasizmi? Tushlarimda ham ko'rib chiqmanman. Mehmonlarimga yig'ilib, yugurib, choy damlab yurganmishman. Voy, kechani uchol nima deydi deding? Ha, bilsang, o'zing qilavermaysanmi deb menga hamma ishlarni ag'darib qo'yibdi. Men shohida yurmayman desam, u bargida yuribdi. Qo'shni, bir nima topaylik. Shoshilmang. Hayotda zo'r reja topamiz. Topdim. Ayting, topdim. Endi mana shu rejamiz zo'r ish beradi. Yo'q. Uyga mehmon kelsa, baribir boshqachada. Oilaga baraka keladi. Ashurmat otani aytaman-da, kelganlardan beri uyimizdan fayz baraka arimaydi. Xonim. Shu gaplarni siz aytyapsizmi? Kelganda beri qovog'ingizda qor yog'ilyotdi. Voy, qovog'imdan qor yog'ilmagan. Shunchaki xursandligimdan, quvonganimdan siz boshqacharoq tushunib qolgansiz. Bizga qancha mehmon ko'p bo'lsa, shuncha yaxshi. Kelib-yegirib xizmatini qilib yuraveram. Aytiladi, mehmon kelar eshikdan, rizqi kelar teshikdan. Shunday demoqsiz-da. Ha. Bu yerda boshiga ko'k choy damlab qo'ydingmi? Voy, ha, adasi damlab qo'ydim. Ustini o'rab bitta piyolani to'karib ham qo'ydim. Voy, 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 voy. O'zi sizga bitta gap aytmoqchi edim-da, adasi. Shoshma, shoshma. Kimdir begonada bu? Assalomu alaykum. Alo, va alaykum assalom. Alo, Toshtemir boboni doktor o'g'li. Muslimbekmisan? Ha, ha, ha. Eshitaman, eshitaman. Men rahmatli mama Yoqub bobongni kampiri Marziya Chevar bo'laman. Tanidingmi? Qaysi Yoqub? Senga amma bo'laman. Mama Yoqub, mama
Mama yok. Boldu. İşte ben, amma. Ertaga uyda bo'lasanmi? Qachon kelmoqchisiz? Mama. Ha. Bo'lmasa ertaga tong azonlab yo'lga chiqaman. Kutib olgina, hoppa. Bo'ldi, amma. Rahmat. Xo'p, amma. Rahmat. Xo'p, kelingizlar. Xo'p. Nima yoqib dedi? Bir yoqib. Yana mehmonmi? To'g'risi aytsam tanimadim. Lekin bizni o'zimiz qishlog'imizdan ekan. Ha, ishtaman, yodaman, biyodaman deyorsiz bo'lmasmidi? O'zi uyda mehmon bo'lsa, yana mehmonning ustiga yana qaytga yotkizaman. Qanaq qilaman, uydan emasman deb aytaman. Axir tug'ilgan joyimda mehmon bo'lib kelayotgan bo'lsa, shu bahona qilishim kerakmi? Xafa bo'ladi ertaga. Ertaga qishloqqa borishimiz bor. Borganimizda Palanchining o'g'li shunaqa bahona qilib turib, uyga kirgizmadi desiz, nima deymiz? Ayyo, mayli, uyda mehmon bo'lsa, mehmon ustiga mehmon olib kela olmaysiz-ku? Endi uyimiz kengina, ikki xonali bo'lsa, o'zimiz uni balkonda yotamiz. Mayli, xafa bo'lma. Hayotda kelishsin. Otang piyoz patirni juda yaxshi ko'rardi-da. Shu odamni o'g'li deb senga ham piyoz patirni olib keldim. Ye, rahmat amma. Shaytondan. Otang yaxshi ko'rishini men bilardim yoshligimda. Sutga qorib o'zim yopdim, ha. Kelinlarga ham ishonmadim. Kelinlarga. Faqat ham shirin bo'pti lekin amma. Shirinni olchi, olar. Yana choy keldi. Ha. Buning nimasi? Kasan yo'qmi? Men bunda icha olmayman. Amma, buni ushlasangiz qo'lingiz kuymaydi-da, cho'ring oling. Shunaqa ekanda bu yerda. Qo'lingiz kuymaydi-da, amma, qo'lingiz kuymaydi. Icha olmayman men. Hozir shunaqa urib bo'lgan. Kasa olib qo'ygan, mayli buni men isharman. To'g'ri. Qo'zani qo'rqib qo'yadigan kosa emas, piyola bor-ku. Shuni olib ko'ring. Men o'rganib qoldim ancha. Ay, tovba. Patirda olgin. Şu şahardan uylengen de bir duydum seni. Şuna gelin. Yakşı, manke haligi tahayyatın su geçi tayarlan biredir. Bereket top gör. Şuna kıldı mı? Ha? Muslim Bek, yakşı yıkan gelini. Ya, menge yok adı amma aşkım. Yo, menge yem yaktı. Choy ichmay zahar ichkur. Endi san kami deymanga. Hali ko'k choy olibgi, hali qora choy olibgi. Nima masalaki cho'rimanmi? Oldinga qo'yganini indamay ye, ich, ket. Tovba qildim. Hech tushunmayman-da. Rahmat bo'la. Xudoy rahmat. Mana piyoda, mana choy ichida. Ol. Apke, rahmat. Apke çaynayını özüm kuramam. Rahmat özüm. Bola. Endi boshqa narsadan, yotoqxonadan hech ham ko'nglimiz tinch hozir. Chunki mana seni uyingda shu yerda turadi. Qarisan, ota o'rniga ota bo'lib turasan. Biz kelib turamiz, albatta, albatta. Patirlarni yopib. Faqat tushga qolib kelgin, xo'pmi? Tushga qolib, olib kelaman. Barakalla, rahmat. Shunday achchig'imni chiqarding. Ovqat qilyapsan, chochlaringni bunday siltab, choy damlasang ham ro'molsiz. Barini ko'rdim-da men, ko'rdim-da. Mana ovqat berding, yemadim. Bilasanmi nimaga? Chochingni ko'rdim. Ovqatda ichida choch bor edi. Innamadim. Mundoq qarasam, ko'rpachang ham yo'q ona. Voy, ammajon, ijarada tursak ko'rpachani nima qilaman? Ha? Yerda yotasan. Ha, ko'rpa, ikkita ko'rpacha, hech bo'lmasa to'rtta yostiq qilib qo'ysang,
Keldi ketti bor. Kimdan olasan? Hamsiyaga yugurasanmi? Keldi ketdilar ham ko'rpacha kerak ularga. Yerda yotqizmaysan-ku. Mana shunday bolam. Mana shu narsalarga o'rgangin deyman. Mangacha burningni burmagin. Eshit, kattalar gapirganda quloqingga ol. Olsang olding, olmasang tamam bo'lasan. Bildingmi? Xo'p, ammajon, siz ham boshingizga ko'k choy damlab kelingmi? Kerak emas, choyingni ichmayman. Yo'q. Hey, xudoy jonim, ey. Xudoyim. Joyga shu stolga tiqilganini qarang. Katalik. Gapir, amma uyga to'rasan. Maqamasi joyimga tegib ketdi. Nima, men ham odamman, odamga o'xshab yashash xohlayman. O'zim uyimda eman erkin yashagim keladi. Ha. Senga buni xalaq qilyaptimi? Ha? Hoy. Ustimdan kulyapsizmi? Shuncha boshimga mehmonlaringiz balo qilib olib kelib o'tiribsiz. Qana qilib emin erkin yurishim mumkin? Nima? Erkin yura olmayapsanmi? Ha? Senga men mehmonlarni qana qilyaptimi? Ha? Otasi ketsin. Bo'lmasam ana mehmonxona. Borib joylashsin. Tekin joy ekan deb hammasi kelaverar ekan-da. Yaxshi ham Shuhratjonni onamga yo'b olib tashiganman. Menga qara. Agar meni mehmonlarim senga yoqmayotgan bo'lsa, katta ko'cha. Ketur ko'chaga. Onangga ketasan, qayoqqa ketasanmi? Eshitdingmi? Agar meni mehmonlarni xafa qiladigan bo'lsang, o'zingga qara. Professoring nima qilib beribdi? Ha? Quruq oylikdan boshqa narsasi yo'q. Uni o'rindagi professorlarni ko'rgin, tagida jaraq-jaraq mashinalari bor, pullari bor, uylari bor, dacha uchastkalari bor. Sani ering nimasi bor? Qani et? Dur, bizim pul toplaş yağda dursun. Bana keçe ayıttım ama bir de çöl geldiler, ne bir adıları bilendi. Şuradaki doğru darmanların ayetişki üye alıp, uzlarının oyluları da veriptiler. Bunu sigilme değilsiniz, oycan. Ama ne kadar kaçan bir iyilik ki buladı? Kaçan uye alasalar, bolam? Şunu etmem de, canımge tekip gitti şunda, mihman dostluyular ya. Ha, mayla, bir gün min kunamaz, bolam. Bugün yatıp kal. Kanı? Xavotir olib, ertaga ertadan Xudo xolisi eshikdan kirib keladi. Ana o'shanda chiroyli qilib tushuntirib, oldiga solib kuzatib yubormayman, bolam. Xo'p, Maylojon. Zohida Zohida qo'shni uydamisiz? Voy, assalomu alaykum xola. Voy. Xotin bo'lmay o'lar. Yuragimni yorib olay deding-ku. Voy, uzr xola. Kimsiz? Zohida uyda yo'qmi? Yo'q uyda. Nima ishing bor edi? A? Dugonalar bilan kafeda o'tirmoqchi edik, gapimiz bor. Qo'l telefoni ham ochiq Zohidani. O'shanda tinchlikmi? Nima bo'ldi deb kirdim-da. Kelinni senga o'xshab bekorchi vaqti bor ekan. Ishga ketgan. Voy. Zohida uyda o'tirardi-ku. Chiqa kiribdimi? Ey, muncha ezma xotinsan? Uyda yo'q dedim-ku. Tushunmadingmi? O'zi kimni xotinisan? Erimni. Kimni bo'lardi? Eringa aytib qo'y, xo'pmi? Yigit emas ekan. Bu nima yurish, a? Bu nima yurish, a? Voy, qo'lingizni oling o'zi. Kim bo'libsiz? Nega meni urasiz? Nima ishingiz bor o'zi sizi? Yo'qol, yo'qol. Yo'qol. Yo'qol deyapman. Zohida, sal. Yo'qol. Voy, kiyiming qurib ketdi. Choyxonada pishirib qo'yibdimi seni, a? A, choyxonada erkaklar o'tiradi-yu. Rozg'oringa qarab o'tir. Eringni ishdan kelganda kutib olgin. Ana seni ishing. Astag'firlo. Astag'firlo. Xudoy jonim o'zing kechirgin.
Vay vay vay. Ha kim ala başka? Ay Muslimbek. Gördün mü? Koştuğunuz ayalı mı? Ha bilmiyim ben kim. Zamira. Ayıttı yugurup yukarı kavatı çöp gitti. Kiyen kiyimini gördün mü diyip ben. Bizde onday kiyim miydi bana? Aynen ya o kışlağı ama. Ha mayli mayli kışlağı. Öz yüz avukat kılıyorsunuz mu? Ah kim kılardı? Kölün işte bu sen. Koyamam da. Kölünüz kegendeki öz kılardı. Ha koy vur. Kölünüz. Menge kara. Anı o gapı nıma buldu? Nıma? Doniyorcan. Ha Doniyordu mu? Ha Doniyorcan. Doniyordu obardım. Oşa skorgen domlanı olduğu obardım. Çaldırıp gördü doyranı. Hakikaten talantı var ekan abinizin. Talantı var mı? Ha. Bu da hoğlasa okuşuya kabul kıladigen buldu. Yatakhanası özü de var ekan. Vay bana gülüm. Şimdi yatıp okuyduken buldu. Vay özüm örgülüp getey bana gülüm de. Muslimlik canım bana. Amma amma. Chaqirilayotgan abonent apparati o'chirilgan. Yoki xizmat? Chaqirilayotgan abonent apparati o'chirilgan. Yoki xizmat ko'rsatish? Ha, qizim? Tinchlikmi? Yana saharlab turib eringa qo'ng'iroq qilaysan? Hada, oyjon, apparat o'chirilgan debatdi. A sabr qil, ozgina o'zingni qadringa yet, a kep bo'lar hali zamon. Oyjon, o'zi kechib ketursam bo'lar ekan, siz gapingizga kirib qoluvdim, mana kelmadilar-ku, olib ketmadilar. A sen nima deding? Uyda mehmonlar bor deding, kampir bor deding. Qari odamlar uyda yoyilib o'tirganini yomon ko'radi, saramjon sarishta qilib o'tiradi. Choy poyin tayyorlayotgandir, berayotgandir. Ha bir kun yo'q bo'lsang, ota go'ri qozixona emas-ku, bolam. Yo'q, oyjon, men ularni bilaman. Qo'yman, keta qoling. Ular baribir kelmaydilar, xarakterini bilaman. Hoy qiz, qadringa yetsangizgina, kechgacha sabr qilgin, ozgina o'tirgin, bolam. Qo'ying, men ketdim, bora qoling ro'zg'orimga. Hoy qiz. Voy, assalomu alaykum, qo'shni. Voy, yaxshimisiz? Xudoxon, charchamay o'tiribsizmi? Ha, xudoga shukr, keling, yaxshimisiz? Men bir daqiqaga kirdim. Ha, kiring. Kirmayman, kiraman, ketishim kerak ishlarim bor. Voy, keling, kiring. Ana u, onaxon ketdilarmi? Ha, hech kim yo'q, ketishdi. Keling, voy, kiring. Keling, keling. Qo'rqmay qan, keling. Voy, yursizchi. Voy, ketganlar rostmi? Voy, ketishdi qo'shni. Xudoga shukr, ketishdi. Voy, voy. Ha, qo'shni. Kiyinish uslubingizni o'zgartirdingizmi? Endi bir shunaqa yuraydi. Hay. Alo. Ha, dadasi eshitaman. Yo. Shettaman. Zohida qo'shninikiga chiqdim. Xo'p, dadasi, mehmonlar keladi. Ha. Yo'q, dadasi, hoziroq uyga boraman. Ha, qaysi mehmonlar ekan? Ha, uzoq qarindoshingizmi? Xo'p, dadasi, hammasiga ulguraman, xavotir olmang. Yo'q, hozir shirin ovqatlar tayyorlab qo'yaman. Xo'p, bo'ladi, dadasi, xo'p bo'ladi. Ha. Xo'p, dadasi. Xo'p. Ey, baraka top bola. Shaharam juda go'zal bo'lib ketibdi-ma. Qurilishlarni aytmaysanmi, qurilishlarni. Ey, barakallar. Qurilishlarni boplayapti-ku, ha? Baland imoratlarni qaragin. Vay. Kunga bir-biridan go'zal imoratlar qurilyapti-da. Barakallar. Ey kelin, yaxshi musiz? Yaxshi bo'lib keldingizmi? Bolalar salomatmi? Bu olib kelasizda bolalar. Xonasi bo'shasin, keyin olib kelarmiz. Bor. Yostiq olib chiq, dodam yoniga. Xo'p. Abba, gapga tushunmaydimi yo'q tushunmaydimi? Taylab, bir maslakka oladimi? Mundoq qarasam, ko'rpacham ham yo'q ona.
Vay, amma can, incerede tursayı kurpa çandım aklıma. He? Yürü de yatasa. Şimdi oğlum, beni kedişimde niyetim başkaça. Aslında ne veremini ortağını alıp geçeyim olur herde. Ama kışlarda bir gün iş günge iş toplam kadar mıydı? Bismillahirrahmanirrahim. Ne bu? Oğlum Tulgen'de sel ağırak Tulgen'de. Ortağın. Şunda atan rahmetli Kores'te baktırken 4'te 5'te koyunu tatıp menge pulunu vergendi. O şey pulbeden ortağını ayakta tutuz gendim. Oğlum ve saat geldi mi Huda Kores'te Allah bizler gelin birdi. Lekin bana şunu ap koyar. Dadı, bu ne mi? Bu, pul. Koşun kışlardan çolağını oğlu. Bir oturuşumuzda bir ağır yap kaldı değil mi oğlan? Ne mi diyorsan? Bu otağımız şehirde katta doktor, profesör iken haliyem hala üyme üy, icereme icere yürüttü. Deyip kerle oldu oğlan. Ha bu bizi izzet nasılsızlık etseydi de. Bakanlar yıkıldı. Hallu kudret. Bismillah. Topkanını ortaya taşıdı. Hagenini mahalle köyüne taşıdı. Bitti bu ya. Bitti üyü al oğlum. Taht da burada. Ama bir yöne 30'da 40'da adam sıkadığın üylerden bulsun bana. Çekerimizi yayılam, yaşlam, kesildiğinde af koydum bana. Af koydum. Atyamda kıyım kop mu? O şuna kıyırlar da hocam. Bak onunla. Evet dedim. İlahim. Sağ olayım. Ey, sen bütün kışların adamlarını, karnaş oğullarını davada yapsan. Ne mi yaptı bu? Hali özün açardı ki pul kollu kırdı. Ha kollu kırdı bu ya.